Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Sizlarni yangidan yangi video roligimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roligimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Markaz mahallasidan bo'ladi. O'zimizni Ukaxonda, o'zimizni mahalladan bo'lyapti. Qarab turing, toza German. 2024 yil bo'lsa, 27 mart hafta kuniga chorshanba, kuninglar xayrlik, barakatlik, umringlarga, xonadoningizga, chorvalaringizga baraka tilagan holda bu molni bitta obzor qilamiz. Dehqonlardan bo'lsin deganlar uchun dehqonlardan qarab turinglarda. Shop necha oylik? Necha qachon qo'ygansan chislosiga? Dehqonlar chislosigacha aytib beradi. 14-aprelda 9 oyga to'ladi. Ha, mana shu 14 mart tugayapti-ku. 14-aprelda 9 oyga to'ladi kunigacha chiqqan. Qayerdan kelganlarigacha hammasigacha aytib beramiz. Buni oldingi bolasini men o'zim olganman. Buni Namanganli akaga sotganman. Agar bilsa 26,5 millionga ham 27 millionga sotganmiz. Ben bulardan 25'ga olganman. Endi eldan elga naf ben özünü aldı demek yapma. Biz sotganmiz. Endi bunu ham sotmoqchi ekan uyda ustalar bor edi ekan. Buni bolasini 17 ichkaridan ham turibdi. Undan lekin shuni ko'rsataveringlar. Mu qarab turinglar. To'rtinchisiga bo'g'oz. Kosh nimaga yelyor aka bo'ldi Bekit bo'y. Yelyor aka to'rtta tuqqan bu to'rtinchisiga bo'g'oz bo'lsa nimaga tish bosmagan deysizlar dehqonni uyda bu tayyor o't deydi. Terib keladi bog'danmi, daladanmi, uydan teradi. Mana shu yerda yeganlik uchun to'rtta beshta tuqqandan keyin ham molni kuragi bosmaydi akalar. Faqat hali dalada yurganlar kurak bosib oladi. Ana shuning uchun buni yetaveradi. Bo'yining haliginaqa metr bor. Metre solamız, qarab turinglar. Sizlarga ishonarli bo'lish uchun telefon nomerlarini albatta qo'yamiz. Hisob berginda, baribir soldi-ku, biz yana ham bir qator sizlarga ishonarli bo'lish uchun. Men oldi tarafidan solyapmiz. Yerga tegib turib, 1.30. 1.30 oldi tarafidan. Orqa tarafidan 35 bo'ldi. Ya'ni sizlarga jonli bo'lsa, mana 35 bo'ldi. 35. Bitta yetalaylinglar. Mana biz sizlarga qo'ldan kelsa, lekin dehqonlardan bo'lsin, dehqon dehqonlardan chumali ham foydalangan. Shoha buni kimdan olgansan o'zi asli tayi? Tayi toshloqlik bitta bo'ladi. Toshloqlikda. U fermadan Odino Lopes deydimi? Shu olgan ekan. Ha, Odino pani. Xunajinligida olgan. Bu ham olgan, bu hozir olmagan. Bu noldan sigir qilgan. Bollari ham, hamma bollari ham o'qari. Haqiqiy sutni qarang. Lapsha bo'lib ketdi, buni qarang. German toza. Ikkita tuvami xudo xolisa tappalaq sutni yoraydi yoniga. Hali dehqonlardan chumali ham foydalangan, xudo xolisa maza qiladi olgan. Nechta bergan shop? Sut sut. Ehtiyot bo'l, naraqa agar tekir ketmasin. Patologiya 25 ta. Ha. 20 tadan sotqan. Ha, patologiya 25 ta bergan, 20 tadan sotqan. Lekin buni boru. Pulini sutidan chiqarib olasiz. Bo'ldi. Olib kiraveramiz. Joyiga shashilyapti, chiqmagan. Lekin yuvoshliklarini chandillab bitta ko'rsatib beraman. Mashalloh ko'z tegmasa hammani uyida shunaqa germanlar bo'lsin. Germanlar bo'lsin, qarab turinglar. German bo'lsin. Lekin idishni yoraveradi, xudo xolasa hech kim norizo bo'lib ketmaydi yonlaridan. Buni qarab turing. Moling bormi? Bor deydi-ku. Bismillahir rahmonir rahim. Buni qarang, lapchani qarang. Lapsha bo'lib yotganini qarang, chandirdi. Ancha munchasida yo'q. Agar noto'g'ri bo'lsa aytinglar. Noto'g'ri bo'lsa aytinglar. Noto'g'ri bo'lsa. Noto'g'ri bo'lsa yuvoshligi umuman gapi 25 ta buni qarang. Buni qarang. Bormi? Dehqonlar deyicha ham laht bosib qo'yinglar, xudo xolasa. Mana shunaqa bo'lsin kamida. Xudo xolasa. Bundan endi tug'iladigan akasini bitta ko'rsatib qo'yamiz, novoz. Lekin akalari sotilmaydi, bitta mash sotiladi. Lekin mol haqiqatdan chiroylik. 10 ta lachadan ko'ra bitta sheru yana yaxshi, mana shu yer. Molni sheriga keldik. Telefon nomeringni aytgin-da. 90 lik. 221. 221 97 78. 97 78 Telegram bor. Bor. Ha, Telegram bor. Yana aytib o'tayman, manzil Shahrixonda, Andijonda Shahrixonda markazida, xudo xolasa. Endi buniga qarab turinglar-da, bularga aytilgan baholar muhim emas, to'g'risini aytish kerak. Narxini ikkovimiz kelishdik desak ham bo'laveradi. Elyor aka o'zimiz kelishib bir chiroyli qilib aytaylik. Shop qancha aytasan mana o'zingning og'zingdan eshitsin obunachilar.
29 milyon aytaman. 29 milyon kam bor bari, to'g'rimi? 29 milyon kami bor, kamisilardi. Kamisilardi. Bemalol xohlasanglar kelinglar. Uchta bor deyapti, tashunchun sotyapti. Kelasizlar, ko'rasizlar, yoqsa molni olib ketasizlar. 25 ta bergan, 20 ta o'zim sovib olganman deyapti. Qarab turinglar. Hammasi. Buni nimaga qo'ygansan, ovoz uruq? Novos. Ha, novosga qo'yib qo'ygan. Novosga qo'yib qo'ygan. Xudo xolasa bu aytilgan baholar muhim emas. Xudo xolasa sizlar ham 20 ta xudo xolasa sovib olinglarchi. Sutni o'zingizlar qanchadan qayta har xilda olishadi. Shunga qarab men aytdim, dehqonlar qimmat aytadi, arzon sotadi. Dehqonlardan chumali ham foydalangan. Endi eldan yilga naf. Oyga odam maza qilsa, baraka topsa bo'ldi, xudo xolasa. Bu buqani ham ko'rsatib qo'yamiz. Qarab turinglar. Endi anoni akasida bu. Akasi, mana shu 3-chi bolasi. 3-chi bolasi qonidagi 4-tinchisi, hali bizga sotgan 2-tinchisi bo'ladi. Mana 3-chisi. Mun qaray mana, bolasini ham ko'rib olaveringlar, o'zingizlar. Bu aslida katta bo'lib ketish kerak edi. Orada kasal bo'ldi. Endi tuzaldi. Ha. Orada kasal bo'lib qoldi. Yosh o'tdi, shu bilan endi tuzaldi. Mana yosh o'tgandan keyin jicha minus yurib qoladi. Minusga yurib qoladi-da, keyin yana to'g'lanib, immunitet baland bo'ladi, kuchayadi. Ha, bozordan mol olgan, olib kelgan. Mana mana olganda mana shop kelgan ekanda. Mana shop kelgan ekan. Endi mayli, bir qator kichik bola bo'lmaydi, yashu novosga janna qani, jicha ozib bo'ladi, keyin to'g'ri bo'lib ketadi. Xudo xolasa olaman deganlar sirasi aloqaga chiqib telefon qilishinglar mumkin. Lekin molni haqiqatdan zo'ri dehqonni olinglar, mana uni qarab turinglar, mana uni. Xudo xolasa. Maza qiladi olgan odam. Mana 20. Ha. 8.5 oyga to'ladi-da endi mana birinchi kuni. Aha. 15-kun 9 oyga rovna to'ladi. Ha, ko'rdinglar, 15-kun rovna 9 oyga to'ladi. Endi yaq-yaq 10 kun, 15 kun. Bolasini ham xuddi shuna qilib o'ziga sotganmiz. Aha. Bolasini ham mana shu kuniga aytib ber. Kuniga, to'g'ri. Buni rasmini agar kimdir ash videoni ko'rmoqchi bo'lsa, meni o'zimni nomerimga yozsa, Telegramga ash molni qaytdan chiqarganman, qanchaga sotilgan, hammasini obzor qilganmiz-da. Bizi, bolasini, Namanganli akalar kelib, o'zlari baraka bo'lganlarni yuklab ketayotganini ham azur qilib qo'yganmiz. Mana mashin, xuddi biz olganimiz filni bolasini enasi mashin. U bolasi edi, xudo xolasi. Yoradi bu ham. Video roliklarimizni mana shu yerda tugatamiz. Kamchiliklar, xatolar bo'lsa albatta uzr so'rab qo'yamiz. Telefon nomerini aytsang, shu 90-lik. 221 9778 Telegrami bor.